Nodir Xo'ja Yo'ldoshev: Kengurular ustingizdan sakrab ketishlariga yo'l qo'ymang. 25-yanvar kuni O'zbekiston va Avstraliya o'rtasidagi o'yin bo'lib o'tadi. Kecha ko'pchilik Boburni tanqid qildi. O'zimni ham jahlim chiqdi. Birinchi vaziyatdagi no'noq harakatiga, lekin o'yin tugagandan keyin bildimki, bola temperatura bilan to'p tepgan, issig'i bilan nam havoda yugurgan. Bu juda qiyin. Yaqinda bir fikr aytgandim. 11 nafar bola bilan musobaqaga tayyorlangan murabbiy biror futbolchi jarohat olib qolsa nima qilardi? Nima qilishini ko'rdik. Demak, o'sha futbolchini tushiraverar ekan. Jarohati bo'ladimi, yo'qmi? Indinga nasib yutamiz. O'yin yaxshi. Faqat shu uchrashuvga butun boringiz, tashvishingizni unutib, tarix uchun 90 daqiqaga bor kuchingizni jamlasangiz bo'lgani. Jasur, kecha yig'lab yubording. Avstraliya bilan o'yinda ham yig'la, faqat quvonch ko'z yoshlari bo'lsin. Buning uchun iltimos, o'zing uchun emas, jamoa uchun o'ynab ber. Bu sening qo'lingdan keladi. Qancha chiqiriqdan o'tding? Oybek, bu natija emas. 3 ta o'yindagi qahramonliging bir pul bo'ladi. Agar Avstraliyani yuta olmasak, yuta olamiz. Buni jamoa a'zolari bilan amallay olasan. Aziz, hali seni ko'rmadik. Qani chempionatdagi G'aniyev? Bir o'yin orqali o'zingni shunday ko'rsatgin. Butun xalq ko'rsin. Ota-onang gerdi yeb yursin. Bu mening o'g'lim deb. Buzvor ertaga Avstraliya darvozasini. Islom va Hoji Akbar, sizlarga ko'p gapirib o'tirish shart emas. Shunchaki ertaga kengurular ustingizdan sakrab ketishlariga yo'l qo'ymang, bo'ldi. Bu avvallari Angliyada porlagan Avstraliya o'yinchilari emas. Sizdan hech qanday farqi yo'q, ishoning. Maydonga tushamiz, g'alaba qozonamiz, yurtga qaytamiz. Ferdinand, angliyalik maktab o'quvchilari endi miyu liboslarini kiyishmaydi. Manchester Unitedning sobiq futbolchisi Rio Ferdinand jamoaning biyorinligiga qarshi bahsdagi mag'lubiyatidan so'ng o'z fikrlarini bildirib o'tdi. Angliyalik maktab o'quvchilari endi miyu liboslarini kiymaydilar. Bugungi o'yindan so'ng ular stadionga kelishmaydi va Unitedni qo'llab-quvvatlashni xohlamaydilar. Ishqibozlar 84-daqiqada tribunani tark etishdi. Bu juda sharmandali holat, dedi Ferdinand. Sigurdarsson Rostovni tark etdi. Rostov hujumchisi Boron Sigurdarsson ijara asosida Isroilning APL klubiga yo'l oldi. Kelishuv joriy mavsum yakuniga qadar tuzilgan. Joriy mavsumda ushbu 28 yoshli islandiyalik futbolchi RPL'ning 6 o'yinida maydonga tushib, 2 golga mualliflik qilgandi. Sigurdarsson rostovliklar safiga 2018-yilning yanvarda kelib qo'shilgan va jamoaning asosiy hujumchisi bo'lgandi. Ammo joriy mavsumda u o'zbekistonlik hujumchi Eldor Shomurodovga raqobatni boy berdi. Xitoydagi virus tufayli boks bo'yicha olimpiadaga saralash turniri bekor qilindi. Xitoyning Uxan shahrida bo'lib o'tishi lozim bo'lgan yozgi olimpiadaga saralash musobaqasi bekor qilindi. 3-14 fevral kunlari Xitoyning Uxan shahrida Osiyo Okeaniya qit'alari uchun boks bo'yicha Tokio olimpiadasiga yo'llanma beruvchi musobaqa o'tishi belgilangan edi. Afsuski, ushbu hududda hayot uchun xavfli koronavirusning tarqalishi sabab litsenzion turnir bekor qilindi. Xalqaro Olimpiya qo'mitasi shaffofligida o'tadigan litsenzion musobaqa qachon va qayerga ko'chirilishi borasida yangilik yaqin kunlar ichida e'lon qilinadi, deyilgan Milliy Olimpiya qo'mitasi matbuot xizmati xabarida. Ayni paytda O'zbekiston boks terma jamoasi Uishan shahrida o'quv mashg'ulot yig'inini o'tkazmoqda. So'nggi ma'lumotlarga ko'ra, Xitoyda yangi virusdan zaharlanganlar soni 570 kishidan oshdi, 17 kishi uning qurboniga aylangan. Mourinho Chelsea'da Batshuayi, City'da Jesus bor, bizning zaxiramizda hujumkor o'yinchi yo'q. Tottenham bosh murabbiyi Jose Mourinho APL'ning 24-chi turdan o'rin olgan Norwich'ga qarshi o'yindan so'ng o'z fikrlarini bildirib o'tdi. Juda qiyin raqib bilan bo'lgan o'yinda muhim g'alaba. Ikkinchi bo'limda muammolarga duch keldik va buning uchun faqat o'zimizni ayblashimiz mumkin. Biz o'ylashimiz kerak bo'lgan vaziyatdamiz. Zaxiraga qarayman, bizda hujumkor o'yinchilar yo'q. Chelsea g'alaba qozonishni istasa, Batshuayini tushiradi. Manchester City Jesusni Agueroga almashtiradi. Biz jarohatlar tufayli bunday qila olmaymiz. Loris qaytdi, lekin endi Winks jarohat oldi. Transferlar
klubdagilarning barchasi jamoaga eng yaxshi sharoitlarni qilib berishni xohlaydi. Biz har kuni bu borada muloqot qilamiz. Xotirjamlikni saqlashimiz kerak, deydi Mourinho. Mane APLni yutib, Yevropa Chempionlar Ligasini himoya qilishimiz shart. Angliyaning Liverpool klubi hujumchisi Sadio Mane joriy mavsumda jamoa oldida qanday vazifa turganligi borasida fikr bildirdi. Jamoamizning har bir futbolchisi faqat bir narsa haqida o'ylamoqda. Qanday qilib mavsumning asosiy sovrinlarini qo'lga kiritish va nihoyat APL chempionligini qo'lga kiritishga yaqin turibmiz. Shuningdek, Yevropa Chempionlar Ligasidagi bosh sovrinni ham himoya qilishga tayyormiz. Ushbu maqsadlar shunchaki tarzda qo'lga kiritilmasligini tushunib turibmiz. Biroq so'nggi yillarda Liverpool qanchalik o'sganini kuzatib turdik. Erishib bo'lmaydigan maqsadlar yo'q, sovringa chanqoq bo'lish muhim. Liverpoolning har bir futbolchisi jamoa uchun o'zining bor kuchini ishga solishi shart, dedi Sadio Mane.